Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda G'ofur G'ulomning Qodiriyga qarshi bergan ko'rsatmasi bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Abdulla Qodiriy NKVD tomonidan xalq dushmani deya ayblanib, 1937-yilning 31-dekabrida qamoqqa olingan edi. 1938-yilning 4-oktyabrida yozuvchi Abdulla Qodiriy NKVDning qizil askarlari tomonidan otib o'ldirilgan edi. Qodiriy otib o'ldirilish arafasida NKVD yollagan provokatorlar uni obro'sizlantiruvchi maqolalar e'lon qilishgan. Qodiriyga qarshi ko'pchilik qatorida G'ofur G'ulom ham chaquv yozgan. Nabijon Boqiyning qatlnoma kitobidan parcha. 1938-yilning 21-mart kuni Toshkent shahrining Uchqun ko'chasidagi 52-chi uyda istiqomat qiladigan yozuvchi G'ofur G'ulomni Ichki ishlar xalq komissarligi Davlat xavfsizligi boshqarmasi 4-chi bo'limining xodimi Davlat xavfsizligi serjanti guvoh tarzida so'roq qiladi. So'roq tasdiqnomasida qayd etilishicha G'ofur G'ulom o'rta ma'lumotli, firqasiz kishi bo'lib, Qizil qo'shin safida ham Oqlarning aksil inqilobiy askarlari orasida ham qorasini ko'rsatmagan ekan. Guvoh yolg'on ko'rgazma bersa, jinoiy javobgarlikka tortilajagi to'g'risida ogohlantirilib, tergov boshlanadi. Tergov quyidagicha bo'lib o'tgan. Savol: Abdulla Qodiriyni yaxshi taniysizmi? Javob: Abdulla Qodiriy chinakam millatchi hisoblanadi. Ilgari u savdogar, mushtumzo'r edi. O'z xo'jaligida odamlarni majburan ishlatardi. Bundan tashqari, Zohiriddin Alam, Shohidov kabi aksil inqilobiy kayfiyatdagi musulmon ruhoniylari bilan doim apoq-chapoq bo'lib yurardi. Oshna og'aynilari aksil inqilobiy faoliyat uchun jinoiy javobgarlikka tortilgan. Savol: Qodiriyning shuroga qarshi aksil inqilobiy faoliyatiga oid nimalarni bilasiz? Batafsil gapirib bering. Javob: Abdulla Qodiriy chinakam aksil inqilobchi, millatchi. U doim aksil inqilobiy, millatchilik ishlari bilan mashg'ul bo'lardi. Masalan, o'zining Kalvak Mahsum, O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon, Obid Ketmon singari asarlarda aksil inqilobiy, millatchilik g'oyalarini tarannum etadi. Hozirgi zamon o'zbek xalqiga tuhmat qiladi, o'rislarning ustidan kuladi. Shuningdek, jamoa xo'jaligi qurilishiga qarshi chiqadi. Ayni choqda yakka xo'jalik turmushini ulug'laydi. Ismda 1935-36-yillarda Shuro ittifoqi bilan savdo sotiq qiladigan bitta tijoratchi Qoshqardan Toshkentga keldi. O'sha tijoratchi Qodiriy uyida mehmon bo'ldi va O'tgan kunlar romanini arab imlosida nashr etish va uni Qoshqarga jo'natish to'g'risida Qodiriy bilan maslahatlashdi. Biroq ularning qanday xulosaga kelgani menga qorong'i. Shu haqda Qodiriyning o'zi menga gapirib bergan edi. Bundan tashqari, aksil inqilobchi, millatchi deb e'lon qilingan Vadud Mahmud, Cho'lpon, G'ozi Yunusovlar bilan Qodiriy juda inoq edi. Bu kimsalar Ichki ishlar xalq komissarligi tomonidan javobgarlikka tortilgan. 1936-yili men Qodiriy bilan birgalikda Nabi Sharipovning uyiga taklif etildim. U aksil inqilobchi, millatchi edi. Hozirgi paytda jinoiy javobgarlikka tortilgan. O'sha xonadonda Zohiriddin Alam, Shohidov, Cho'lpon va menga notanish kimsalar ham taklif etilgan ekanlar. O'tirish davomida faqat siyosiy mavzuda suhbatlashdilar. Hamma shuro hokimiyatini qoraladi. Shurolarga qarshi gapirishdi. Qodiriy shuro hukumati zayom chiqardi. Endi uni majburiy tartibda odamlarga tarqatmoqda, deb aytdi. O'tirish qatnashchilarining bari Qodiriyning fikr mulohazasini qo'llab-quvvatlashdi va shu yerdayoq zayomga obuna bo'lmaslikka qaror qilishdi. Hamda dindorlar o'rtasida zayomga obuna bo'lmaslik haqida targ'ibot yuritishga kelishib qo'ydilar. Undan so'ng Shohidov bunday dedi: "Xotin-qizlar yuzini ochib tashlash mumkin emas. Bu Qur'onda man etilgan. Qolaversa, paranjisini tashlagan ayollar rahbarlik lavozimlarini egallaydilar. Keyin erlar xotinlarga bo'ysunishga majbur bo'lishadi. Bu hol ham Qur'onga xilofdir. Bu masalada ham dindorlar o'rtasida ayollar yuzini ochishga qarshi targ'ibot ishlari olib borishga kelishdilar. 1936-yilda bir guruh o'zbek yozuvchilari Qozon shahriga safar qildi. Qozon shahridagi Shuro mehmonxonasida yashab turgan paytimizda Amin Umariy bilan
Shokir Sulaymonov ham biz bilan birga edilar. Qodiriy menga bunday dedi. Tataristonda va Olmonlarning Edil bo'yi muxtoriyatida oziq-ovqat mahsulotlari ataylab taqchil etib qo'yilgan. Sho'ro hukumatı aholi o'rtasida norozilik uyg'otish uchun jo'rtaga shunday qilyapti. Olmoniyada esa xayr-ehson to'planyapti. Yig'imdan tushgan mablag' mahsulot Tatariston bilan Olmonlarning Edil bo'yi muxtoriyatiga jo'natilyapti. So'ngra Qodiriy bunday dedi. Harbiy jihatdan Sho'ro ittifoqi Olmoniyadan kuchsiz. Agar urush boshlanib ketsa, Sho'ro hukumatı mag'lubiyatga uchraydi. Sho'ro hukumatı mag'lubiyatga uchraydi. Ushbu so'zlarni eshitishimiz bilan Umariy, Sulaymonov va men darhol Qodiriyga e'tiroz bildirdik. Ammo Qodiriy o'z fikridan qaytmadi. Umariy adabiyot bilan shug'ullanadi. Sulaymonov O'zbekiston davlat nashriyotida ishlaydi. Ikkovi ham Toshkent shahrida yashayapti. Shundan boshqa aytadigan gapim yo'q. Mening so'zlarim to'g'ri yozib olingan. O'zim o'qib ko'rdim. G'ofur G'ulom. G'ofur G'ulom 1938-yilda Abdulla Qodiriy haqida dastlab ko'rgazma berganidan so'ng oradan 18 yil o'tadi va 1956-yil yanvar oyining 16-kuni O'zbekiston Sho'ro yozuvchilar uyushmasining a'zosi bo'lmish G'ofur G'ulom guvoh sifatida so'roq qilinadi. Bu paytga kelib G'ofur G'ulom oliy ma'lumot olgan va 1946-yilda kommunistchi firqaga a'zo bo'lgan edi. O'sha kungi tergov tasdiqnomasida asosan quyidagi ko'rgazma qayd etiladi. Savol: Yozuvchi Abdulla Qodiriyni bilasizmi? Uning o'tmishi haqida sizga nimalar ma'lum? Javob: Men yozuvchi Abdulla Qodiriyni sirtdan, asarlari bo'yicha 1925-26-yillardan beri bilaman. Shaxsan u bilan taxminan 1932-yilda tanishganman. Abdulla Qodiriy Toshkentlik bo'lib, otasi bog'bon edi. Qodiriyning o'zi adabiyot bilan shug'ullanardi. Bo'sh paytlarida ukalari bilan bog' yumushlarida mashg'ul bo'lardi. Savol: 1923-26-yillarda Abdulla Qodiriy qayerda, qanday vazifalarni bajargan? Javob: Vaqtli matbuotdan menga ma'lum ediki, u Mushtum jaridasi bilan hamkorlik qilardi. Savol: 1923-26-yillarda Mushtum jaridasiga kim rahbarlik qilgan? Javob: 1923-26-yillarda Mushtum jaridasiga G'ozi Yunusov, Shoir Cho'lpon va Abdulla Qodiriy rahbarlik qilganlar. Savol: Abdulla Qodiriyning Mushtumdagi faoliyati haqida sizga nimalar ma'lum? Javob: Qodiriy Mushtum bilan hamkorlik qilgan paytlarda uning filetonlari, hajviy hikoyalari bosilib turardi. Savol: Abdulla Qodiriyning g'oyaviy, siyosiy qarashlari haqida nima deya olasiz? Javob: Abdulla Qodiriy mutassib musulmon edi. U barcha diniy rasm-rusumlarni qat'iyan ado etardi. Shuning uchun turmushimizdagi yangiliklar, xususan xotin-qizlarning paranji tashlashi ham unga g'ayritabiiy tuyulardi. Bunday hodisalarga salbiy munosabatda bo'lardi. U millatchi edi. Asarlarda o'ris xalqiga nisbatan qahr-g'azabini aks ettirgan. Jamoa xo'jaligi qurilishini qoralardi. Yakka xo'jalikni afzal ko'rardi. Chunki uning o'zi xo'jalikni yakkabosh bo'lib boshqarish tarafdori edi. Savol: Abdulla Qodiriyning aksil inqilobiy xatti-harakatlari borasida nimalarni bilasiz? Javob: Shaxsan menga Qodiriyning aksil inqilobiy xatti-harakatlari to'g'risida hech narsa ma'lum emas. Savol: Qoshg'arga jo'natish uchun nashr etilgan Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar kitobi haqida nimalarni bilasiz? Javob: Esimda bor. Bir safar Abdulla Qodiriy menga o'zining asarlarini Qoshg'arda ham o'qishayotgani haqida gapirib bergan edi va asarlarni uyg'ur tilida chop etib, Qoshg'arga yuborishni orzu qilgandi. Savol: Abdulla Qodiriyning Vadud Mahmud, Cho'lpon, G'ozi Yunusovlar bilan o'zaro munosabat haqida nimalarni bilasiz? Javob: Menga ma'lumki, Vadud Mahmud jaridachi edi. U Cho'lpon, G'ozi Yunusov, Abdulla Qodiriy qalin do'st tutinishgan edi. Men Vadud Mahmud bilan shaxsan tanish emasman. Savol: Abdulla Qodiriyning aksil sho'roviy ruhdagi fikr mulohazalarini eshitganmisiz? Javob: 1936-yili Qozon shahrida safarda bo'lgan paytimiz. Biz mehmonxonada Abdulla Qodiriy bilan birga yashadik. O'shanda u, agar urush boshlanib qolsa, albatta Gitler g'alaba qozonadi, degan edi.
suhbat ustida Amin Umariy ham bor edi. Bu borada boshqa gap so'z bo'lganini eslay olmayman. Savol: Siz Nabi Sharipovni taniysizmi? U bilan munosabatingiz qanday edi? Nabi Sharipovning uyiga borganmisiz? Javob: Nabi Sharipovni shaxsan tanimasdim, lekin 1936-yili bir marta Nabi Sharipovning uyiga mehmonga taklif etildim. O'shanda Cho'lpon bilan Abdulla Qodiriy ham borishgan edi. Nabi Sharipov nima ish qilishini bilmayman, chunki uning uyida bor yo'g'i bir marta bo'lganman xolos. Esimda, o'shanda Nabi Sharipov xonadoniga bizdan tashqari Cho'lponning tog'asi, O'rta Osiyoning yirik ruhoniysi Zohiriddin A'lam ham tashrif buyurdi. Tushlik paytida Nabi Sharipovning otasi bilan Zohiriddin A'lam musulmon kishi yutuqqa egalik qilishi mumkin emasligi, aniqrog'i, agar zayomga yutuq chiqsa, tekin puldan foydalanish huquqiga ega emasligi xususida yutib olingan pulni birorta beva bechoraga hadya etish lozimligi haqida gaplashib o'tirishgan edi. Rostini aytsam, hozir barcha gap so'zlarini aniq eslay olmayman. Savol: Amin Umariy bilan Shokir Sulaymonovni taniysizmi? Ularning taqdiri nima bo'lgan? Javob: Ha, Amin Umariy bilan Shokir Sulaymonovni adabiy faoliyati orqali yaxshi bilaman. Amin Umariy har xil nashriyotlarda xizmat qilgan. Shokir Sulaymonov esa shoir edi. 1946-yili Amin Umariy Toshkent shahrida vafot etdi. Savol: Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon, Obid ketmon, Kalvak mahsum asarlari bilan tanishmisiz? Nomlari zikr etilgan asarlarning g'oyaviy tarbiyaviy ahamiyati, badiiy qimmati haqida nima deya olasiz? O'sha asarlar Qoshqarda chop etilganmi? Javob: Ha, Abdulla Qodiriyning asarlari bilan tanishman. Qodiriy o'zining O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon kitoblarida Xudoyorxon hukmronlik qilgan davrni yoritgan. Abdulla Qodiriy bu asarlarda o'ris xalqiga qahr g'azabini to'kib solgan. Timur Lang, Umarxon zamonidagi oltin davrni qumsaydi. Agar o'shalar kabi xonlar bo'lganda bormi? O'rislar ikki dunyoda ham Turkistonni bosib olisha olmasdi, deb hisoblardi. Abdulla Qodiriy o'z asarlarida Xudoyorxonni o'quvsiz hokim sifatida qoralaydi. O'sha yaramas oxir-oqibatda Turkistonni o'rislarga topshirib qo'ydi, deb aytadi. Obid ketmon romanida Qodiriy yakka xo'jalikni ulug'laydi. Jamoa xo'jaligi qurilishini qoralaydi. Bu romanida Qodiriy tanosil kabi yuqumli kasalliklar Turkistonga o'rislar tomonidan keltirilgan, deb talqin etadi. Abdulla Qodiriy Kalvak mahsum asarda Kalvak timsolida kalavasining uchini yo'qotib qo'ygan, eskichaga mukkasidan ketgan musulmonni tasvirlaydi. Hajviy asar qahramoni qulay fursat tug'ildimi? Bas, darrov yangilikni qoralaydi, eskilikni targ'ib qiladi. O'z zamonida Qodiriyning bu asari ko'p nusxada qayta-qayta nashr etilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Abdulla Qodiriyning o'g'li Habibulla Qodiriy umrining oxirlarida ham otasining fojiali o'limiga G'ofur G'ulom sababchi bo'lgan, deb taxmin qilgan. Lekin unga Davlat xavfsizlik qo'mitasining mas'ul xodimlari: "Biz bunday ma'lumotga ega emasmiz", deb javob berishgan.